Assalomu alaykum barcha barchaga. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlarni men Odiljonov Fardin uzoqdan har kanalda uchrashtirganimdan xursandman sizlar. Bugun sizlarga Damas avtomashinasi Lacetti, Spark va Nexia avtomashinalar brekkalaridan taqdim etaman. Xudo xolasa sizlarga ma'qul keladigan umiddaman azizlar. Qanamasizlar, video roligimizni boshladik. Jangari video bo'ldi. Sizlarga ma'qul keladigan umiddaman. Ketdiyomiz. Azizlar, birinchilardan bo'lib Lacetti avtomashinasidan boshlaymiz. Bu mashinamiz 2004-yil ishlab chiqarilgan. Yoqilg'isi benzin, metan gaz bor, mexanika korobka, holati a'lo avtomashinamizda. Poli chihollar qilingan, motor drasoti yo'q, yangi balonlar o'rnatilgan ekan. Krasasi keladigan bo'lsak, kraskasi toza, ozgina joylarda petnal bor. Bosib o'tgan masofasi 188 ming kilometr bosib o'tgan ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 5000 dollar kelishamiz kam bor deyapti. Agar bu mashina sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, 99 lik kodni 624 89 85 nomerlarga bog'lanishingiz mumkin. Azizlar, Spark sotib olaman deganlar uchun Samarqandning mashinasi 2011-yil ishlab chiqarilgan Sparkimizni ko'rsatamiz. Bu mashina mexanika korobka, yoqilg'isi benzin, metan gazi bor, rangi oq. Narxi ham chigina qimmat emas, narxi ham 4800 dollar kelishamiz kam bor deyapti. Agarda qaysi viloyatdan bo'lsangiz, mashina yoqib qolsa, internet orqali gaplashsangiz, yetkazib beriladi-ku uyingizga. Bosib o'tgan masofasi 170 ming kilometr bosib o'tgan ekan. Poli chihollar qilingan, hadoylari yaxshi, raxsat yo'q ekan mashinada. Agarda mashina sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, 91 lik kodni 558 89 92 nomerlarga bemirob bog'lanib avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin. Nexia 1 ishqibozlariga Nexia 1 da 2006-yil ishlab chiqarilgan Dunes motorlisidan ko'rsatib o'taman. Bu mashinamiz mexanika korobka, bosib o'tgan masofasi 460 ming kilometr bosib o'tgan. Xo'p, holati a'lo. Kraskasi keladigan bo'lsa, kraskasi toza, yoqilg'isi benzin, metan gaz bor, 100 talik 4 pakalinali metan gaz o'rnatilgan mashinamizga. Xo'p, bu mashinaning narxi 3500 dollar kelishamiz kam bor deyapti. Toshkentda mashinasi ekan avtomashinamiz. Agarda sizlarga bu mashina ma'qul kelib qolgan bo'lsa, 90 lik kodi bilan 966 00 74 nomerlarga bog'langan holatda kelishib avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin. Damas sotib olaman deganlar uchun 2018-yil ishlab chiqarilgan Damasimizni taqdim etaman. Bu mashinamiz Toshkent mashinasi, qaysi viloyatdan bo'lishidan qat'i nazar sotiladi. Mexanika korobka, yoqilg'isi benzin, metan gazi bor, poli chihollar qilingan, hadoylari yaxshi. Most ovoz yo'q ekan mashinamizni, motorda abdullar almashtirib, rasot qilmaydigan holatga olib berib qo'ygan. Xo'p, bu mashinamiz asl narxi 3000 dollar, boshlanish to'lovi. Xo'p, 3 yilga variantga berilyapti qolgani. Kelishgan holatda albatta. Agarda bu mashina variantini bilmoqchi bo'lsangiz, qanchaligini 90 lik kodman 942 70 77 nomerlarga bog'lanib to'liq ma'lumotlar olishingiz mumkin azizlar. Xo'p, yana bir bor Damas avtomashinamiz, bu mashinamiz variantga berilmaydi, faqat naqdga 2012-yil ishlab chiqarilgandan Toshkent mashinasini ko'rsatamiz. Bu mashina mexanika korobka, narxi 4500 dollar kelishamiz kam bor deyapti. 4300 atroflarida sotiladi ekan. Yoqilg'isi benzin, metan gazi bor, poli chihollar qilingan, hadoylari yaxshi. Most ovoz yo'q deyapti. Xo'p, bu mashinamiz bosib o'tgan masofasi bo'yicha ma'lumot berilmagan, faqatgina shu ma'lumotlar bor bizda. To'liq ma'lumotlar egalaridan olishingiz mumkin azizlar. 99 lik kodi bilan 633 04 88 nomerlarga bog'langan holatda to'liq ma'lumotlar olib, avtomashinani sotib olishingiz mumkin azizlar. Xo'p, davom etamiz. Spark sotib olaman deganlar uchun 2012-yil ishlab chiqarilgan Samarqandning mashinasi Spark tuning qilinganini taqdim etaman. Xo'p, bu mashinamiz mexanika korobka, yoqilg'isi benzin, faqat benzin yurgan mashina ekan. Bosib o'tgan masofasi 125 ming kilometr bosib o'tgan. Xo'p, narxi ham chigina qimmat emas, narxi ham 6000 dollar kelishamiz kam bor deyapti. Poli chihollar qilingan, hadoylar qilingan avtomashinada bu net tuning qilingan avtomashina ekan. Agar bu mashina sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, 90 lik kodidan 286 31 71 nomerlarga bog'langan holatda mashinamizni kelishib sotib olishingiz mumkin. Bu mashina qaysi viloyatdan bo'lishidan qat'i nazar yetkazib beriladi ekan. Nexia 2 sotib olaman degan obunachilarimiz uchun 2009-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 mizda ko'rsatib o'tamiz. Bu mashinamiz mexanika korobka, yoqilg'isi benzin, metan gazi bor. Xo'p, konditsionerlari bor ekan, luks ekan mashinamiz.
Xo'p, hamma u elektronni deyilyapti. Bosib o'tgan masofasi 253 000 km bosib o'tgan. Narxi ham chegara qimmat emas, narxi ham 4800 dollar kelishamiz kam bor deyilyapti. Kami bor ekan bu mashinamizda polichovlar qilingan, hadovlar yaxshi avtomashinamizda. Bu mashina Samarqandning mashinasi. Xo'p, agarda bu mashina sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, 94lik kodidan 303-09-34 nomerlarga bog'lanishingiz mumkin. Yana bitta nomeri 93lik kodidan 050-19-14 nomerlarga bog'langan holatda mashinamizda bemalol ma'lumotlarni bilib sotib olishingiz mumkin azizlar. Xo'p, Spark so'ragan obunachilarimiz uchun yana Spark mashinamizni ko'rsatamiz. 2012 yil ishlab chiqarilgan 2-chi podisali Buxoroning mashinasi. Bu mashina tuning qilingan, mana ko'rib turibsiz, bon tuning. Narxi ham unchagina qimmat emas, narxi ham 4750 dollar deyapti. Mexanika korpusga ekan. Yoqilgisi benzin, faqat benzin yurgan mashina, motor toza. Bosib o'tgan masofasi 199 000 km bosib o'tgan. Kraskasi toza ekan mashinamiz. Polis yo'qlab qilingan, hadovlari yaxshi. Yangi bali o'rnatilgan, sakadiskalari bor mashinamizda. Mashinani olasiz, ruxsat qilmasdan minasiz ekan avtomashinani. Agarda bu mashina sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, 91lik kodidan 409-93-55 nomerlarga bog'langan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin azizlar.